Assalomu alaykum muhtaram muxlis, aziz tinglovchi, hurmatli kuzatuvchilar. O'zbekiston 24 teleradio kanalida to'g'ridan to'g'ri efir orqali radio muloqot loyihasining jonli efir soatlari boshlandi. Mikrofon qarshisida muallif shoira Umurzoqova, rejissyorlik pultida Jasurbek Dehqonov hamkorlikda ishlayapmiz. Demak, bugun hammamiz uchun muhim bir mavzuni ko'tarmoqchimiz. Suhbatdoshlarim aynan mana shu mavzuda sizga kerakli maslahat va tavsiyalarni bera oladigan mutaxassislar ishtirok etyapti. Bugun Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparati pensiya ta'minoti tizimini istiqbolli rivojlantirish va axborot tahlil bo'limi bosh mutaxassisi O'ktamjon G'aybullayev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamda aynan jamg'armaning jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha mutaxassisi Bahriddin Ziyotov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishtirok etyaptilar. Azizlar, dastlab men sizga mana shu pensiya so'zining atamasi haqida ma'lumot keltirib o'tmoqchi edim. Pensiya so'zi nafaqat ijtimoiy tushuncha, balki uzoq tarixga ega atama. Qisqa qilib aytganda, so'zning kelib chiqishi etimologiyasi pensiya so'zi lotincha pensio so'zidan kelib chiqqan bo'lib, to'lov, haq to'lash, mukofot berish degan ma'nolarni anglatadi va bu so'z keyinchalik fransuz tilida pension shaklida ishlatilgan va aynan shu ko'rinishda ko'plab tillarga, jumladan rus va o'zbek tillariga ham kirib kelgan. Ya'ni tarixiy shakllanishi qadimgi davr, qadimgi Rim imperiyasida xizmat qilgan askarlarga nafaqa sifatida yer yoki pul berilgan. Bu pensiya tizimining ilk ko'rinishi. Keyinchalik o'rta asrlar va yangi davrda Yevropada podshohlar o'z xizmatkorlari va harbiylariga umrbod to'lovlar tayinlagan. Bu to'lovlar hali tizimli emas edi, balki shaxsiy mukofot shaklida bo'lgan. Va 19-asrda sanoat inqilobi davrida ishchilar soni ko'paygach, ularni qarilikda qo'llab-quvvatlash maqsadida dolzarb bo'lgan shu masala va shu davrda ilk davlat pensiya tizimlari paydo bo'la boshlagan. Va bugunga ham bilasiz, pensiya bu insonning mehnat faoliyatidan keyin davlat tomonidan yoki maxsus jamg'arma orqali muntazam ravishda to'lanadigan mablag'lardir. U nafaqat qarilik, balki nogironlik va boquvchisini yo'qotganlik holatlarida ham beriladi. Xullas, o'sha pensiya bugun har birimizning shaxsan o'zimizga taalluqli, xonadonimizdagi yaqinlarimizga taalluqli bo'lgan muhim mavzuda mulohaza yuritamiz. Men loyiha avvalida shuni aytib o'tmoqchimanki, barcha boshqa biz bilan hamkorlik qiladigan mas'ullar qatorida birinchi navbatda pensiya bilan bog'liq sizning murojaatlaringizni hammangiz ham bizni tinglayotgan, kuzatib borayotgan muxlislarimiz yaxshi biladi. O'sha kuniyoq yoki ertasigayoq javobini olgansiz. Chunki men kunning istalgan vaqtida sizdan kelgan murojaatni o'sha zahoti jamg'armaga yuboraman va ming rahmat ularga. O'sha zahoti tunmi, kunmi ulardan albatta o'rganilganlik, ko'rilganlik belgisi hamda biroz o'tmasdan albatta nazoratga olganligi haqidagi ularning ijobiy javoblari keladi. Ertasiga yoki shu kunning o'zidayoq o'sha fuqaro, ya'ni bizga murojaat qilgan fuqarodan opa bizga qo'ng'iroq qilishdi yoki opa bizga kelishdi, tushuntirishdi va biz ulardan minnatdormiz, rozimiz. Ehtimol u shunchaki savoldir, lekin men bu hamkorlikdagi jamg'armadagi ushbu faoliyatni olib borayotgan mas'ullarning e'tiboridan, mas'uliyatidan minnatdorman va sizning ham minnatdorligingizni loyiha avvalida yetkazib qo'yishdan masrurman. Sizlarga rahmat. Hamkorligimizda juda ham yaxshi natijalar haqida bizni fuqarolarimiz, ayniqsa murojaatchilarimiz doim aytishadi. O'sha zahoti shu qo'ng'iroq qildi. Ba'zilarini yozib borayotgan shunday holat bo'lganki, men u menga gapirayotgan paytda yozib borganman, sizlarga yuborganman va o'sha fuqaro telefonni qo'yishi bilan pensiya jamg'armasi unga qo'ng'iroq qilgan va shu qadar ta'sirlangan, keyin aytgandi, shu qadar ta'sirlandim, shunaqa tezkor ishlashyapti deb. Va bu hamkorligimiz va bugun murojaatlar bilan ishlashda sizlarni yo'nalishingizdagi katta tajribani shakllanganligini ko'rsatib turibdi. Endi suhbatimizni boshida sohadagi islohotlar, pensiyaga chiqadigan fuqarolarimizga yaratilayotgan o'sha imkoniyatlar va imtiyozlar haqida ma'lumot berib, keyin savollarga o'tamiz. Marhamat.
Bahriddin. Assalomu alaykum. Demak, bugungi kunda pensiya ta'minoti sohasida O'zbekistonda juda ham ko'plab yangiliklar qilinmoqda. Aynan pensiya yoshiga yetayotgan fuqarolar, nogironligi bo'lgan shaxslar, boquvchisi yo'qotgan oilalarga pensiya tayinlash jarayonlari yildan yilga soddalashtirib, takomillashtirilmoqda. Xususan, so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlarni natijasi sifatida shuni aytishimiz mumkinki, bugungi kunda raqamlashtirish aynan O'zbekistonda juda ham hamma sohaga keng tatbiq qilinmoqda. Pensiya ta'minoti sohasiga ham mana shu raqamlashtirish joriy etilishi natijasida bu pensiya tayinlash jarayonlari ancha soddalashtirildi. Xususan 2024-yil yanvar oyidan boshlab aytishimiz mumkin, fuqarolar oldin pensiya jamg'armasi tuman shahar bo'limlariga pensiya tayinlashni so'rab murojaat qilishgan bo'lsa, 2024-yildan boshlab davlat xizmatlari markaziga yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali onlayn shaklda ariza qoldirish imkoniyati yaratildi. Bundan tashqari, ko'p o'tmasdan fuqarolarimizga shu pensiya yoshiga yetishi bilan 2025-yil 1-martdan boshlab proaktiv shaklda pensiya tayinlash jarayoni amalga tatbiq etildi. Ya'ni proaktiv shaklda pensiya tayinlash degani bu fuqarolar endi hech qayerga murojaat qilishmaydi. Pensiya yoshiga yetgan fuqarolar, aynan ayollar 55 yoshda hamda erkaklar 60 yoshga yetganlaridan so'ng ularga avtomatik ravishda pensiya tayinlab beriladi. Bundan tashqari, o'sha nogironligi bo'lgan shaxslar deb aytdik, nogironligi bo'lgan shaxslar ham 2025-yil iyul oyidan boshlab xuddi mana shunday murojaat etmagan holda ularni ish stajlari va ish haqlaridan kelib chiqqan holda avtomatik ravishda pensiya tayinlash jarayoni amaliyotga tatbiq etildi. Kuzatuvchilarimizdan biri yozayapti, qo'shnimga o'sha proaktiv shaklda tayinlanayotganda rad etilgan holati bo'ldi. Unga rad javobi keldi. Buning sababi nimada bo'lishi mumkin deb savol beryaptilar. Demak, aynan bugungi kunda proaktiv shaklda pensiya tayinlash jarayonini o'zini shartlari bor. Ya'ni bugungi kunda pensiya jamg'armasi 30 dan ortiq vazirlik va idoralarni axborot tizimlari bilan bevosita axborot almashish orqali fuqarolarni mehnat faoliyatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarini elektron ravishda oladi hamda fuqarolarga o'sha olingan ma'lumotlar asosida pensiya tayinlaydi. Bilamizki, bugungi kunda fuqarolar pensiyaga, aynan yoshga doir pensiyaga chiqish uchun kamida 7 yil staji bo'lish talab etiladi. O'zi talab qilingan staji ayollar uchun 20 yil, erkaklar uchun 25 yil hisoblanadi, lekin o'sha fuqarolarni o'sha pensiyaga chiqishini ta'minlash maqsadida kamida 7 yil staj bo'lish talab etilgan. Lekin yuqorida aytib o'tganimizdek, ayrim shu fuqarolarning mehnat faoliyat davrlari shu raqamlashtirilmaganligi natijasida o'sha ayrim fuqarolarni shu ma'lumotlar raqamlashmaganlik holatlari ham mavjud. Shu sababli o'sha pensiya jamg'armasi tomonidan tegishli vazirlik va idoralardan o'sha fuqaroni ma'lumotlari olinayotgan vaqtda o'sha ma'lumotlar kelmaslik holatlari uchrab turibdi. Natijada o'sha staj yetmaganligi sababli fuqaroga o'sha avtomatik pensiya tayinlanishi rad etilishi mumkin. Buni oldini olish uchun nima qilish kerak? Fuqaro birinchi navbatda o'sha agarda ishlayotgan bo'lsa, o'sha ishlayotgan ishxonasidagi kadrlar bo'limiga murojaat qilgan holda o'sha oldingi ishlagan davrlardagi mehnat daftarchalarida yozilgan yozuvlarni, ma'lumotlarni o'sha yagona milliy mehnat tizimi bor. O'sha tizimga kiritib raqamlashtirib qo'yish kerak. Yoki bo'lmasa ishlamayotgan bo'lsa, hozirda mehnat faoliyati yuritmayotgan fuqarolar o'zlarini yashash hududlaridagi o'sha bandlik bo'limlariga, ya'ni mehnat birjasi deb aytishadi, o'sha mehnat birjasiga murojaat qilgan holda o'sha mehnat daftarchalaridagi ma'lumotlarni raqamlashtirib qo'yishlari kerak. Ana shunday raqamlashtirilgan holatda bizga pensiya jamg'armasiga barcha ma'lumotlar elektron shaklda keladi hamda u fuqarolarga kelajakda
o'sha avtomatik ravishda muammosiz pensiya tayinlab beriladi. Endi men sizga yuborgan murojaatlardan birida Muborak Turobova yozgan edilar. Ularda ikkinchi ish joylari ham bo'lgan, soliq to'lagan va o'shani kiritilmaganligini aytgan edilar va bunday holatlarda qayta ko'rib chiqiladimi deb yuborilgan savol bor edi. Albatta barcha pensiya jamg'armasiga yuborilayotgan o'sha murojaatlar ko'rib chiqiladi. Yozma ravishda o'sha bizga agar murojaatlarini yuborgan bo'lsalar, pensiya jamg'armasi tomonidan ko'rib chiqilib, ularga belgilangan tartibda shu savollariga javob beriladi. Tegishliligi bo'yicha ularga. Tegishliligi bo'yicha. Endi imtiyozli pensiyalarni tatbiq etish shakli, uni o'sha tartibi haqida so'ralgan murojaatlar ham bor. O'zi imtiyozli pensiyalar qanday, kimlarga tayinlanadi va imtiyozli pensiyaga chiqish tartibi qanday deb savol yo'llashibdi. O'ktamjon. Assalomu alaykum. Demak, bizda o'sha fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunimizda umumiy yoshdan tashqari imtiyozli shartlarda ham pensiya tayinlashi belgilangan. Ya'ni hozirgi kunda erkaklar uchun 60 yosh, ayollar uchun 55 yosh umumiy yosh belgilangan bo'lsa, imtiyozli shartlarda pensiya tayinlashda yoshidan qat'iy nazar, ya'ni o'sha umumiy belgilangan yoshni 10 yilga qisqartirilgan holda, umumiy belgilangan yoshni 5 yilga qisqartirilgan holda ham pensiya olish tartiblari belgilangan. Ya'ni bunda o'sha Vazirlar Mahkamasini alohida qarori asosida 1-chi, 2-chi, 3-chi sonli ro'yxatlar tasdiqlangan hamda ushbu ro'yxatlarda kasb, lavozim va ko'rsatkichlar belgilangan. Ya'ni misol uchun aytadigan bo'lsak, kon sanoatining yetakchi mutaxassislari, ish sharoitlari og'ir joylarda ishlaydigan fuqarolarga, ya'ni ularga umumiy staj 20 yil bo'lganda yoki bevosita yer osti ishlarida, ochiq kon ishlarida ishlaydigan shaxslarga umumiy staji 25 yil bo'lganda, uchuvchi, sinovchi uchuvchilarga, erkaklarga misol uchun 25 yil, ayollarda 20 yil ish staji bo'lganda, teatr va boshqa teatr tomosha artistlarini ayrim toifalariga ijodiy faoliyatiga qarab imtiyozlar belgilangan ularga. Shuningdek, sportchilarning ayrim toifalariga ham yoshidan qat'iy nazar belgilangan tartib va me'yorlarni bajarganda yoshidan qat'iy nazar pensiya tayinlashi mumkin. Bundan tashqari o'sha belgilangan yoshni 10 yilga qisqartirilgan holda, ya'ni erkaklar uchun 50 yosh, ayollar uchun 45 yoshdan pensiya tayinlashda ham ularga yer osti ishlarida, mehnat sharoiti o'ta zararli va o'ta og'ir ishlarda band bo'lgan erkaklar uchun umumiy staji 20 yilni tashkil qilib, shundan 10 yili o'sha ko'rsatib o'tilgan og'ir ishlarga to'g'ri kelsa, yoki ayollarga umumiy staji 15 yilni tashkil etib, og'ir mehnat sharoiti zararli ishlarda 7 yil 6 oy ishlagan taqdirlarda belgilangan yoshdan 10 yil oldin pensiya tayinlanishi mumkin. Shuningdek, sirk va konsert tashkilotlarining ayrim toifa xodimlariga ham toifasiga qarab umumiy stajlari, demak 20 yil bo'lgan taqdirda imtiyozli belgilangan yoshdan 10 yil oldin imtiyozli pensiya olishlari mumkin. Bundan tashqari o'sha umumiy belgilangan yoshni 5 yilga qisqartirilgan holda ham pensiya olishlari mumkin. Bunda mehnat sharoiti zararli va og'ir ishlarda ishlagan erkaklarga 25 yillik staj talab bilan 12 yil 6 oy zararli va ishlarda to'g'ri kelishi kerak. Ayollarga 20 yil staj bo'lib, bunda 10 yili zararli ishlarga to'g'ri kelgan bo'lishligi kerak bo'ladi. Shuningdek, bundan tashqari yana bolalikdan nogironligi bo'lgan onalarga ham qonunchiligimizda o'sha belgilangan bolalari bolalikdan nogironligi bo'lgan farzandlari bo'lgan onalarga ham belgilangan yoshni 5 yilga qisqartirilgan holda pensiya olish huquqi belgilangan. Bunda demak ularning umumiy staji 20 yilni tashkil qilish kerak hamda farzandlariga nogironlik shu 8 yoshga to'lgunga qadar belgilangan bo'lish shartlari talab etiladi. Shuningdek, ya'ni ayollarga 54 yoshdan ham umumiy belgilangan yoshdan 1 yil oldin pensiya olish huquqlari berilgan. Bunda ularda o'sha aynan o'zlarining sug'urta badallari ishlab to'lagan, ijtimoiy soliq to'lab ishlagan stajlari 20 yilni to'liq tashkil qilishi sharti qo'yilgan. Shuningdek, mana gavda buzilishi yoki mana liliputlar pakanlanadilar, ularga ham umumiy belgilangan yoshda qisqartirilgan holda pensiya tayinlash mumkin. Yoki korxona tashkilotlarida ish o'rinlarini qisqarishi munosabati bilan ham belgilangan yoshni 2 yilga qisqartirilgan holda ayollarda 53 yoshda, erkaklarda 55 yoshda, ya'ni 58 yoshdan
25 yillik staj bilan ayollarga 20 yillik staj bilan muddatidan oldin tayinlanishi mumkin. Bunda o'sha bandlikka ko'maklash markazlarini aynan fuqaroni ishsiz deb e'tirof etilganligi to'g'risida ma'lumotnomalari asosida tayinlanadi. Bu imtiyozli pensiyalarni tayinlashda aynan aniqlashtirish tartibi aynan korxona tashkilotlaridagi ish o'rinlarini zararli ish o'rinlarida ishlaganligini tasdiqlovchi ma'lumotnomalar asosida belgilanadi va shu tartibda qonunchilikdagi belgilangan me'yorlar asosida pensiyalar tayinlanib beriladi. Bugungi mazmunli muloqot uchun, bugungi loyihadagi ishtirok uchun ekspertlarimizga minnatdorlik bildiraman. Eslatib o'taman, muhtaram muxlis, aziz tinglovchi, siz O'zbekiston 24 teleradio kanalida to'g'ridan to'g'ri efir orqali radio muloqot loyihasini tingladingiz. Ekspertlarimiz byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparati pensiya ta'minoti tizimini istiqbolli rivojlantirish va axborot tahlil bo'limi bosh mutaxassisi O'ktamjon G'aybullayev hamda jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha mutaxassis Bahriddin Ziyotovga minnatdorlik bildiramiz. Muhtaram muxlis, barcha savollaringizni 90 kodi bilan 825 26 84 Telegram raqamiga yuborishingiz mumkin. Sizga qonun doirasida yordam berishga, maslahat va tavsiyalar berishga va sizning murojaatingizni mas'ullar ishtirokida ko'rib chiqishga hamisha tayyormiz. Loyiha muallifi Shoira Umurzoqova, rejissor Jasurbek Dehqonov. Bugungi loyihani birgalikda taqdim etdik. E'tiboringiz va bizga ajratgan vaqtingiz, eng asosiysi ishonch uchun rahmat. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat hammaga.